Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Ta'ala'ga hamdü senalar bulsun. Ramazan ayını keçelerine bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgen Habib Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ga salavatu durudlar bulsun. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşe'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, mübarek Ramazan ayında ötkazayatken ruhi terbiye, kalp pakligi, ahlak sayıqalı mavzusudagi sohbetlerimizni devam ettiremiz. Keçegi sohbetimizde karın ve farz şehveti belalarını nimelerden ibaret ekenligi ve ularını sindirish, cilavlash, halal ve faydalı yo'lga yo'llash uslublari qanday bo'lishi to'g'risida gap so'z ochdik. Bugungi suhbatda til ofatlari haqida. Insonni tilidan o'ziga keladigan zararlar va ularni qanday qilib muolaja qilish kerakligida haqida Alloh taolodan yordam so'ragan holimizda qo'ldan kelganicha suhbat yuritamiz. Hayvon so'zi hayot so'zidan olingan. Ikkovi ham arabcha. Hayoti bor mahluqni hayvon deyiladi. Bizda jonivor ham deyiladi. Ya'ni joni bor degani. Hayoti bor narsa hayvon bo'ladigan bo'lsa deydi ulamolar, inson ham hayvon. Chunki uni ham joni bor, uni ham hayoti bor. Lekin bizda insonni hayvon desa achchig'i chiqadi. Mani deydi, pastga uryapti. Odamlik darajasidan tushiryapti. Demak, turli hayvonlarga o'xshatyapti degan tushuncha bo'ladi. Shuning uchun insonni hayvon deganda notiq so'zini qo'shib ishlatiladi. Notiq hayvon, hayvon notiq desa inson tushuniladi. Chunki boshqa hayvonlardan, ya'ni hayoti bor jonzotlardan farqli o'laroq inson nutq qobiliyatiga ega. Alloh taolo bergan buyuk bir ne'mat sifatida nutq insonni boshqa hayvonlardan ajratib turadigan omilga aylangan. Boshqa jonzotlar, hayvonlar bilan inson ko'p jihatlardan mushtarak. Bir qancha sohalarda bir-birlariga o'xshash sherik. Misol uchun ovqatga hojati borlikda. Insonni ham qorni ochadi, hayvonni ham qorni ochadi. İnsan ham ko'radi, hayvon ham ko'radi. İnsan ham eshitadi, hayvon ham eshitadi. İnsonni ham qon aylanish, demak, silsilasi, sistemasi bor. Demak, hayvonniki ham bor. İnsonni ham jinsga qiziqishi bor, hayvonda ham shu bor. Ana shuning ustidan u ham bola ko'paytiradi, bu ham bola ko'paytiradi. Demak, ko'p narsalari bir-biriga o'xshash. Lekin o'xshamaydigan tarafi aynan inson nutq qilishidadir. Tili bilan gapirish xususiyati insonni boshqa jonzotlardan ajratib turadigan omil hisoblanadi. Bas shundoq ekan, nutq qobiliyati nimaga bog'liq? Nutq qobiliyati aql va idrok qilishga bog'liq. Demak, inson nutq ne'mati tufayli boshqa jonzotlardan aqlini ishlatish va idrok qilish qobiliyatini ham ziyoda qilgan.
Ana endi akıl, idrak, nutuk bilen insan bir nesillerini ajratadigan bo'ladi. Ana yaxshini yomondan, yomonni yaxshidan, foydalini zararlidan, zararlini foydalidan ajratish qobiliyatiga ega bo'lib turib, unisini yoki bunisini tanlaydigan bo'lsa, bu endi insonning irodasi bo'ladi. Ko'zi bilan ko'rib, aqli ishlab, nutq qilib, mana u yaxshi deb tanlaydi, yo bu deb tanlaydi. Ana bu yerda insonda iroda ham ajralib chiqadi. Boshqa hayvonlarda mana shu xususiyatlar yo'q. Inson o'z irodasi bilan yaxshi narsalarni tanlash va qilish, yomon narsalarni iroda qilish va ularni ham amalga oshirish imkoniyatiga ega. Ana inson mana shu yerda mas'ul. Aqlini ishlatib bir narsani ixtiyor qildi. Yaxshi narsani ixtiyor qilsa savob oladi. Yomon narsani ixtiyor qilsa jazo oladi va gunohga qoladi. Mana shu insonni hisob kitobiga olib boradigan narsa. Shu boisdan inson o'zining bu ishlaridan javobgar hisoblanadi. Shuning uchun inson aqlini peshlash, ixtiyorini yaxshi qilish borasida Alloh taoloning yordamiga muhtoj bo'ladi. Bu yordamni Alloh taolo diniy ta'limot orqali berib, insonni aqlini peshlashga aytadi. Bu yaxshi, bu yomon. Buni qilsang savob beraman, buni qilsang jazoini beraman deb hamma narsasini aytib qo'yadi. Ana endi inson o'shunga yursa, Allohning aytganini qilsa, yaxshi inson bo'ladi. Uni hamma tarafi, demak, mukofotga, darajatlarga, yaxshi bir holatlarga sazovor bo'ladi. Yomon bo'lsa, yomonligiga yarasha jazosini oladi, do'zaxga tushadi. Inson o'z aqli, idroki, ixtiyori, nutqi bilan demak, kamolatga erishish imkoniga ega bo'ladi. Hali irodani yaxshi va yomon dedik. Endi kamolatga yetishish ham ikki xil bo'ladi. Ma'naviy jihatdan, amaliy jihatdan. Ma'naviy jihatdan kamolatga yetish turli ilmlarni egallash bilan bo'ladi. O'rganadi, yodlaydi, tatbiq qiladi, ilmni o'rganadi. Amaliy kamolat esa o'sha bilgan narsalarini o'zida mujassam qilib, xulqini go'zal qilish bilan bo'ladi. Bilgan ilmini muomalaga tashab, bu dunyodagi barcha narsalar bilan bo'lgan muomalasini go'zal qilishga o'tgan inson amaliy, demak, kamolatga erishgan bo'ladi. Ilmi bo'lsa, juda ko'p kitoblarni yodlab olgan, katta-katta ilmiy kashfiyotlarni biladi, qilish qo'lidan keladi, lekin axloqi yo'q, uni odam o'rnida hech kim ko'rmaydi. Shuning uchun xalqimizda gap borki, olim bo'lma, odam bo'l. Ilmlarni rosa o'rgangan, ximiyoviy reaksiyalarni yodlab olgan, fizikani oxirigacha yetib olgan u bitta odamga salom berishni bilmaydi. Besh chaqali xayriya ehson qilish umuman xayoliga sig'maydi. Qana qilib deydi, 5 tiyinni birovga berishim kerak ekanman deydi. Birov beryapsa, mana uni qara, o'zi topgan pulini birovga beryapti, bu jinni bo'lgan deydi. O'zi alidaqa fan doktoridir yo qandaydir nimalarga erishgan. Lekin amaliy kamolatga erishmaganligi uchun, axloqi bo'lmaganligi uchun, diniy tarbiya olmaganligi uchun bunaqa narsalarni odam mutlaqo tushuna olmaydi. Bu ishlarni yo'lga qo'yishda İslom dini barcha choralarni ko'rib, insonni axloqini va nutq qiluvchi hayvon sifatida nutqini go'zallashtirishni choralarini ko'rgan. Ana asosan insonni tilidan ko'p ofat kelishi bor. Shuni islomda hammasini yomonligini bayon qilinadi va ulardan chetlanish yo'llari o'rgatiladi. Tilni balosidan, ofatidan saqlanish uchun eng katta himoya uslubi inson o'z qadrini bilib jim turishidir.